Assalomu alaykum hammaga. Kecha salondan chiqqan Cobalt mashinasi endi hozir juda ko'p duch kelyapti shu narsaga. GM'dan yana bir yangilik. Mana shu Zavodskoy magnitofonni stikeri edi. Shu Zavodskoy magnitofonni stiker bilan kelayotgan mashinamiz. Endi shuni ham ekonom qilishibdi-da. Oddiy oldingida stiker qo'yib jo'natib yuborishibdi Xitoy magnitofonga to'g'ridan to'g'ri tushadigan. Olamiz. Anaki. Oddiy Xitoy magnitofonga tushadigan qilib jo'natishibdi endi. Endi shunaqa kelyapti. Hozir bir 4 ta 5 tacha mashinadan shunaqa stiker chiqdi. Biz o'zimiz Zavodskoyni qo'yamiz deyapmiz. Zavodskoyga bu tushadi. Hozir bagajdan Zavodskoy magnitofonni olamiz. Mashinamiz kecha chiqqan salondan. Mana ke Zavodskoy magnitofoni. Zavodskoy magnitofoni hozirgi kunda 1 million 500 000 1 million 600 000 so'm atrofida sotilyapti mana stikeri. Endi o'ylab ko'ringizlar. Xo'p, bu magnitofonga bu stikerimiz tushadi. Mana bu stikerimiz tushyapti. Lekin bu stikerimiz tushmaydi. Endi stiker olishga to'g'ri keladi. Bu stiker ham topilish sal qiyin muammo. Muammo bo'ladi topilish. Hozir bu Cobalt mashinasiga 909 signalizatsiya, oyna ko'targich blok. Hop, oyna chetlariga nikel. Keyin Zavodskoy magnitofon. Mikrofonlargacha qo'yib beryapmiz birdan uni. Mikrofoni ham yo'q bular. Hozir ko'p obunachilarimiz so'raydi, mikrofoni bormi deb. Mikrofoni ham yo'q. Hozir ko'rsatib o'taman. Ko'rishlaringiz mumkin, mana ochib oldik plafonni. Mikrofon joyiga mana shunaqa gubka tiqib qo'yishibdi. Mikrofon sifatida. Bu o'zi asli mikrofon joyi bo'lishi kerak. Zavodskoy mikrofoni mana shunaqa bo'ladi. O'zimizda sotuvda ham bor. Shuni olamizda, endi simlari kelmagan, simlarida keltiradigan qilib. Shuni olamizda, mana shu yerga shuni tiqib qo'yamiz. Mana ke joy-joyiga tushdi. Bu tomondan qora ko'rinadi. Endi bu simini borib, magnitofonga ulashimiz kerak, o'zi ishlaydi. GM'dan shunaqa yangilik. Endi yo'g'i nima kamchilik bo'lib chiqadi, uni hech kim bilmaydi. Bor uchun hammaga rahmat. Shu stikerni qo'yishdan maqsad biz ustanovka qilgan paytimiz ishonchsizlik bo'lmasin degan maqsadda shu videoni chiqaryapmiz. Hozir misol uchun bu mashinamiz klientimiz tashlab ketgan, radio magnitofonni qo'yib bering deb. Biz hozir bunga stiker qo'yishimiz shart. Bo'lmasa magnitofonimiz tushmaydi. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Yaxshi videolar chiqishda davom etamiz.